o'limni eslamagan, qabrda chirishni eslamagan kimsa hech narsadan hayo qilmasligi shu hadisdan ma'lum. Mana hozir ko'pchiligimiz qabriston bo'ylab keldik. Namoz o'qib bo'lganimizdan keyin bir ziyorat maqsadida qabristonga kiramiz. Mana shu vaqtda bir karra eslaymiz. Shu insonlar ham biz kabi yashagandi. Biri boy, biri faqir, biri podshoh, biri gado, lekin shotga kelishdi. Bugun uni eng yaqin farzandlari ham yonida o'tirgani yo'q. Do'stlari ham hammasi o'zi bilan o'zi ovora. Bir kun men ham shu holga qo'yilaman, chirilib yo'q bo'lib ketaman, tuproqqa aylanaman. Lekin bu yerga kelishdan oldin men hatto harakat amal qilib olishim kerak deyishlik bu hayoli insonning sifati. Shunda bir teatrni ko'rgani kelgani kabi qabristondan o'tib ketaverish esa bu hayosiz insonning sifatiligi ushbu hadisdan ma'lum bo'ladi. Azizlar, biz aytayotgan ko'z, quloq, til va yetgan ozuqalarimizni hayosizlikka e'tibor berayotganimiz ming afsus hammamizda bor. Men o'zimni farishta demayman, sizlar ham o'zingizlarni farishta deya olmaysizlar. Alloh gunohlarimiz kechirsin. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bundan qutulishni bitta yo'lni aytganlar. An ta'budalloha ka'annaka tarahu. Fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Sen shunday bir bandalik qilginki, shunday bir ibodat qilginki, go'yoki sen Allohni ko'rib turibsan. Lekin banda Allohni ko'ra olmaydi. Sen shunda bilginki, sen Allohni ko'rmaganing bilan Alloh seni ko'rib turibdi. Ana shu yeyotganimizda Alloh ko'rib turibdi, ichayotganimizda Alloh ko'rib turibdi, qarayotganimizda Alloh ko'rib turibdi, eshitayotganimizda Alloh ko'rib turibdi degan qo'rqinch agar qalbimizga joylashsa, shunda taqvo qilish oson bo'ladi. Agar bu hadis qalbimizda javob bo'lmasa, zaif bo'lsa, bir taqvo qilamiz, bir qarayimiz, bir taqvo qilamiz, bir yeymiz. Allohdan so'raylik, ushbu Alloh ko'rib turibdi degan buyuk bir sifatni Alloh bizni qalbimizga joy qilsin. Alloh taolodan hayo qilgan kishi jamoat joylarida ham, yolg'iz qolganda ham o'zini bir xil tutadi. Munofiq insonning sifati bittasi, jamoatda olti o'zini chiroyli ko'rsatadi, yolg'iz kelgandan keyin dabdala bo'lib oladi. Haqiqiy hayoli inson jamoatning ichida ham hayoli bo'ladi, yolg'iz o'tirsa ham hayoli bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarda aytgan ekanlar: "Ummatimdan shunday kishilarni bilamanki, ular qiyomat kuni Tuhoma tog'icha keladigan oppoq xayrli amallarni olib keladilar." Juda katta tog' bu. Alloh ularning yaxshiliklarini to'zg'igan g'uborga aylantirib qo'yadi. Bir changga aylanib, savoblar yo'q bo'lib ketadi. Sahobalardan Savban radhiyallohu anhu: "Ya Rasululloh, ularni bizga ochiq oydin sifatini aytib beringki, toki biz ham o'zimiz bilmagan holda ulardaqa bo'lib qolmaylik" dedilar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, ular sizni birodarlaringiz va sizning o'xshashlaringizdir. Ya'ni inson ular ham. Sizlarga o'xshagan inson. Ammo ular xoli qolganlarida Alloh harom qilgan ishlarni qilishdan tortmaydilar dedilar. Yolg'iz qolganda harom, harish, zino, fahsh, xohlagan ma'siyatini qilaveradi. Lekin bandalar ichiga kirganda bandalardan qo'rqib shu ishdan to'xtaydi. Ana shunday insonlarning qiyomatdagi savoblari bir kulga, bir changga aylanib yo'q bo'lib ketadi deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytdilar. Alloh barchamizni o'zidan hayo qilishligimizni oson qilsin.